بسم الله الرحمن الرحيم. Rabbim, senin büyüklüğünge ve sultanın uluğluğuge münasip hamdu sanalar bolsun. Sen özünge sana aytganingdek, men senge mükemmel hamdu sanalarını ayta almayman. Allah'ke özü razı boladigan ve yakşı koradigan miktarda hamdu sanalar bolsun. Allah'ım, meni ushbu muborak makonga kirish ila ikrom qilganing uchun senga osmon to'laligicha va yer to'laligicha va ularning orasini to'laligicha hamd va sanolar bo'lsin. Alloh o'zining buyuk fazli karami ila Payg'ambarlar sayyidi bo'lgan Habibimiz bayroqlari ostida ushbu masjidning bizdan oldin o'tgan sharafli imomlari bilan birga qilishini o'zidan so'rab qolaman. Muhtaram azizlar, Alloh Qur'onda ularga Allohning kunlarini eslat deydi. Ushbu oyatning tafsirida payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning Allohning kullaridan maqsad Allohning ne'matlari degan so'zlari vorid bo'lgan. Men kelajakda garchi bunga loyiq bo'lmasam-da o'zimga har doim menga kiydirgan ushbu buyuk fazlini eslatib turaman. Allohdan qilgan barcha gunohlarimni kechirishini so'rayman. Azizlar. Kalimatun ukhra aquluha fil muqaddimah. Qultuha qabla qalil. Biroz oldin juma namozida masjidda va oldingi kunlarda Samarqandda İmom Buxoriy markazida aytgan so'zimni muqaddima sifatida hozir yana aytmoqchiman. Ey Buxoro va Samarqand ahli. Butun dunyoga mashhur islom va musulmonlarning hujjati bo'lgan. İmom Buxoriydek zot yurtingizdan yetishib chiqqani sizlar uchun faxrdir. Allohning fazlidan shuni so'raymanki, islomga xizmat qilib nomlari abadiy bo'lib qolgan o'sha buyuk ajdodlarga biz va sizlarni munosib avlod bo'lishimizni nasib qilsin. Muqaddima sifatida aytish uchun ichimda juda ko'p so'zlar bor. Lekin sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan Imom Buxoriyning sahih kitoblariga taalluqli ma'lumotlarimga nisbatan olganda vaqtimiz oz. So'zimni Imom Buxoriyga borib taqiladigan sanadimni o'qishdan boshlamoqchiman. بالإمام البخاري بصحيح الإمام البخاري رضي الله عنه بسم الله الرحمن الرحيم Ushbu hadisni o'qish orqali avval Halab, so'ng Madinai Munavvarada boshqa barcha ijozalari bilan rivoyat qilib aytamanki hadisni ustozim Sayyidim Imomi Hujjat Hofiz Abdulloh Sirojiddin Hasan al-Husayniydan u kishi otalari Alloma Rabboni olim Shayx Muhammad Nadim Sirojiddindan. Shuningdek ustozim Abdulloh Sirojiddin Halab shahrining muhaddisi Alloma Robit Tabboxdan rivoyat qiladi. Ular esa Sharofiddin Dehlaviydan rivoyat qilishadi. U kishi Muhammad Ishoq Dehlaviydan. U kishi Umar ibn Abdulkarim Attordan. U kishi Muhammad Tohir Sunbuldan. U kishi otalari Avoyil kitobining muallifi Muhammad Sayyid Sunbuldan. U kishi Muhammad Abu Tohir Kuroniydan. U kishi otasi Ibrohim ibn Hasan Kuroniydan. U kishi Ahmad Qushoshiydan. U kishi Abu Mavohid
Shannoviydan. U kishi otalari Ali Shannoviydan. U kishi Imom Sharoniydan. U kishi Shayxul Islom Zakariyo Ansoriydan. U kishi Hofiz ibn Hajardan. U kishi Abu Ishoq Tanuhiydan. U kishi Abul Abbos Hajjordan. U kishi Sirojiddin Zabidiydan. U kishi Abul Vaqt Sijziydan. U kishi Abul Hasan Dovudiydan. U kishi Abu Muhammad ibn Hayyoya Sarahsiydan. U kishi Abu Abdulloh Firabriydan. U kishi Imom Abu Abdulloh Buxoriy radhiyallohu anhudan rivoyat qilgan. Hammaga ma'lum va mashhurki Firabriy aytganidek Imom Buxoriydan 90 ming kishi u kishining hadisini o'zlaridan eshitib rivoyat qilgan. Ya'ni azizlar, tasavvur qilib ko'ringlar. Mana shu masjidda 90 mingta muhaddis turli o'lkalardan kelib Imom Buxoriydan hadis eshitayapti. Shunday ekan, bu joyning buyukligi naqadar ulug'. 90 mingta muhaddis Rasululloh sollallohu alayhi va sallam hadislarini talab qilish uchun turli o'lkadan kelgan. Hali keyinroq bu nuqtaga yana qaytaman. Imom Buxoriy Jami'u Sahih kitobida rivoyat qilgan birinchi hadisida aytadi. Bismillahir Rohmanir Rohim. Vahiyning boshlanishi kitobi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallamga vahiyning boshlanishi qanday bo'lgan? Alloh jalla zikruhuning biz senga Nuh va undan keyingi nabiylarga vahiy yuborganimizdek vahiy yubordik degan so'zi haqida. Bizga Al-Humaydi Abdulloh ibn Zubayr ushbu hadisni aytdi. U Sufyondan eshitgan ekan. Sufyon Yahyo ibn Said al-Ansoriydan eshitgan. U Muhammad ibn Ibrohim at-Taymiy menga xabar berdi degan. U esa Alqama ibn Vaqqos al-Laysiydan eshitgan. Al-Laysi aytadiki, u Umar ibn Xattobdan eshitgan ekan. Hazrati Umar ibn Xattob Rasululloh sollallohu alayhi va sallamdan quyidagini eshitdim dedi. Albatta, amallar niyatga bog'liqdir. Har bir odamga niyat qilgani bo'ladi. Kimki dunyo uchun hijrat qilsa, unga erishadi. Xotin uchun bo'lsa, uni nikohlab oladi. Bas, uning hijrati nima uchun hijrat qilsa, shuning uchun bo'ladi. Azizlar, hozir men bu yerda hadislar ma'nosining sharhi yoki Imom Buxoriy hayotini yoritishni xohlamayman. Shuningdek, Buxoriyning Jami'u Sahih asarlarining fazilatini ham bayon qilmoqchi emasman. Men Imom Buxoriy va u kishining sahih asarlarini himoya qilish uchun muhim bo'lgan ba'zi narsalarni gapirmoqchiman. Bugungi suhbatimning mavzusi shu. Lekin bu mavzu haqida gapirishdan oldin bir-ikki og'iz so'zni muqaddima sifatida aytishim kerak. Bir narsani ochiq aytay. Buning uchun meni ma'zur tutasiz. Men arab millatiga mansub odamman. Ajam tilidan bitta so'zni ham bilmayman. Sizlar esa xayr baraka manbai. Hozir sizning orangizda arab tilini mukammal biladigan, o'rtacha biladigan kishilar bor. Shuningdek, arab tilini umuman bilmaydiganlar ham bor. Shuning uchun men aytgan so'zni noto'g'ri tushunishingizdan qo'rqaman. Garchi bu so'zim ochiq-oydin aytilgan bo'lsa-da, zimmadagi mas'uliyat bo'lgani uchun aytayapman. Chunki mening so'zlarim yoziladi va men bu so'zlarimga hisob-kitob qilinaman. Bir narsani ochiq aytayin. Agar bir so'z aytsam u, sizlar uni tushunmasangiz, sizlardan iltimos.
meni to'xtating va o'sha so'zni tushuntirib berishimni so'rang. Men o'sha so'zni tushuntirish va savolingizga javob berishga tayyorman. Inshaalloh. Imom Buxoriy rahmatullohi alayhini tanqid qilib gapirganlarni men eshitganman. Sizlar ham balki eshitgandirsiz. Ehtimol mendan ham ko'proq yoki ozroq ma'lumotga egadirsiz. Buni yagona Alloh biladi. Men aytmoqchi bo'lgan muhim gap shuki, ba'zi hasadgo'ylar Nabaviy sunnatining dushmanlari bu buyuk imom va u kishining sahih kitoblarini tanqid qilishadi. Nabaviy sunnatga oid kitoblar ichida birinchi o'rinda turadigan Buxoriyning sahih kitobini tanqid ostiga olib, yomon so'zlari bilan hujum qilishadi. Ushbu kitobga qilingan oxirgi hujum, vallohu alam, 2 yoki 3 oy oldin nashrdan chiqqan kitob bo'ldi. U kitobning nomi Kashful Mutawari fi Sahihul Buxoriy. Ya'ni Sahihul Buxoriy kitobidagi yashiringan ayblarni ochish. Bu adashgan va adashtiruvchi yozuvchi ushbu kitobni nima uchun yozganini bayon qilib, Buxoriyni sig'iniladigan sanam qilib olmasliklari uchun bu ayblarni ochdim, deydi. Uning fikricha, biz Sahihul Buxoriy kitobidagi hadisni o'qib, unga amal qilsak, Allohni qo'yib, o'zimizga Imom Buxoriyni sig'iniladigan sanam qilib olgan bo'larkanmiz.